Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar, qadrli yurtdoshlar. Barchamizga ma'lumki, so'nggi yillarda mamlakatimizning barcha soha va tarmoqlarida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar, bunyodkorlik va qurilish ishlari yagona maqsad xalqimiz turmush farovonligini oshirish, ular uchun munosib bir turmush sharoitini yaratishdagi ezgu maqsadlarga xizmat qilmoqda. Tahlillarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, birgina Qashqadaryo viloyatining o'zida o'tgan 2021 yil davomida 3.5 mingga yaqin uy-joylar barpo etilgan, ular viloyatning 17 ta massivida 110 ta mana shu kabi ko'p qavatli uy-joylardan iborat hisoblanadi. Umuman olganda bizga Qashqadaryo viloyatida o'tgan yillar davomida amalga oshirilgan mazkur qurilish sohasidagi ishlar xususidan viloyat qurilish bosh boshqarmasi bo'lim boshlig'i To'raka Ergashib beradilar. To'raka, assalomu alaykum avvalambor. Yuqorida aytib o'tganimiz kabi o'tgan yillar davomida Qashqadaryoda ko'p qavatli uy-joylar qurildi. To'g'rimi? Bu esa aholini ham turmush tarzini yaxshilashga, ham ular uchun bir yaxshi bir sharoit yaratib berdi-da. Keling, qurilishlar haqida to'xtaladigan bo'lsak. Haqiqatan ham 2021 yilda Qashqadaryo viloyatida aholini uy-joy bilan ta'minlash maqsadida 900 xonadonli 16 qavatli uy-joylar qurildi. Bundan tashqari 62 ta 5 qavatli bir podestli xonadonlar qurilib, foydalanishga topshirildi. Xuddi shunday 2022 yilda bunyodkorlik ishlari jadal sur'atlarda amalga oshirilib, 55 ta yangi O'zbekiston massivlarida ko'p qavatli uy-joylar qurilib, qurilishi rejalashtirilgan. Bular Koson tumanida 30 ta, Yakkabog' tumanida 25 ta ko'p qavatli uy-joylar qurilishi rejalashtirilgan va ayni paytda qurilish ishlari boshlanib yuborilgan, shaharsozlik hujjatlari to'liq amalga oshirilib, pudratchilar tomonidan, qurilish pudratchilar tomonidan qurilish ishlari amalga oshirilmoqda. Xuddi shunday 75 ta 5 qavatli 2022 yilda 75 ta 5 qavatli xonadonlar, 5 qavatli ko'p qavatli 5 qavatli uy-joylar qurilishi ham amalga oshirilmoqda. Bu bo'yicha ham loyiha smeta hujjatlari, shaharsozlik hujjatlari to'liq amalga oshirilib, ishlar amalga olib borilmoqda. Rahmat albatta To'raka ma'lumotlar uchun. Qadrli teletomoshabinlar, albatta yangi taraqqiyot yo'lga qadam qo'ygan yangi O'zbekistonda xalqning xohish irodasi uning intilishlaridan kelib chiqqan holda tizimni tubdan isloh qilish, uning o'rniga butunlay yangi, ya'ni xalq manfaatini ta'minlaydigan bir loyihalarni hayotga tatbiq etish maqsad qilingan. Ayni paytda biz turgan Shahrisabz shahrining Sinobog' mahallasi hududida joylashgan ushbu ko'p qavatli, ya'ni 16 qavatdan iborat bo'lgan uy-joylar ham ana shunday ezgu sa'y-harakatlarning amaldagi bir ifodasi deyish mumkin. Bir paytlar Shahrisabz shahrida umuman bunday yuqori qavatli uy-joylar bo'lmagan, faqatgina Shahrisabz shahrining ko'rinishini Amir Timur tomonidan qurdirilgan, Sohibqiron tomonidan qurdirilgan Oqsaroy orqali ko'rish mumkin bo'ladi. Hozir esa yangitdan qad rostlayotgan, yangi O'zbekistonning yangi nishonasi bo'lgan ushbu ko'p qavatli uy-joylar esa mana shu hududni o'zidan turib Shahrisabz shahrining butun bir atrofini kuzatish imkonini demak beradi. Umuman olganda ushbu hududdagi o'zgarishlar, bundan tashqari yana hududda qanday bir ishlar amalga oshiriladi, aholi uchun qanday qulayliklar yaratiladi, bizga bu haqdagi ma'lumotlarni Shahrisabz shahar hokimi Akrom Sulaymonov beradilar. Akrom aka, assalomu alaykum avvalambor. Ko'rib turibmiz, qurilish jadal sur'atlarda davom etayapti. Albatta, bu yangi O'zbekistonni yangi nishonasi Shahrisabzning ham milliylikni ham zamonaviylikni o'zida ifoda etgan yangi bir turar joy massivi bo'ladi-da, to'g'rimi? Xuddi shunday, Bahodir aka aytganingizdek, yildan yilga shahrimiz nima deydi, rivojlanib boryapti, odamlarga qulaylik yaratilyapti. Yurtboshimiz tabiri bilan aytganda, barcha sa'y-harakatlarimiz inson qadri qimmati uchun xalqimizni roziligini olish maqsadida olib borilyapti. Mazkur majmua, bilasiz, mana 2021 yil boshlangan edi, 2022 yilda foydalanishga topshirilishi kutilyapti. Mustaqillik bayramimiz arafasida shahrimizda hammasi bo'lib qariyb 600 ta xonadonga ega bo'lgan jami 9 ta ko'p qavatli turar joy binolari foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan. Mazkur, demak, 16 qavatli 4 ta xonadonimiz, ko'p etajli xonadonlar ham, turar joylar ham mustaqilligimiz arafasida xalqimizga to'yona sifatida topshirish niyatidamiz. Bugungi kunda shahrimizda xonadonlarga ehtiyojmand bo'lgan yosh oilalarni soni qariyb 1000 tadan ko'pni tashkil qilgan. Bu turar joylarni hammasi qurib bitkazilgandan keyin 900 ga yaqin xonadonlar
quriladi, xudo xohlasa shuni mustaqillik bayramigacha topshiriladiganlari soni 600 tani tashkil qiladi. Muhtaram yurtboshimizni tashabbuslari bilan joriy etilgan, ya'ni ko'p uyxona turar joylarga ehtiyojmand oilalarga ko'mak sifatida beriladigan subsidiya joriy yilda Shahrisabz shahri uchun 300 ta xonadon uchun subsidiyalar ajratilishi nazarda tutilgan. Bu xonadonlarning atrofida demak yo'llarni ta'mirlash, piyodalar yo'laklarini qurish, velodorojkalar yo'lakchalarini qurish oldimizga maqsad qo'yganmiz. Bundan tashqari shahrimizda joriy yilda qariyb 10 km asfalt qoplamalari yo'llar va 10 km yangi joriy etilayotgan beton qoplamalari, mahallamiz ichidagi yo'llar ta'mirlash ko'zda tutilgan. Shu bilan birgalikda hammasi bo'lib 7 kilometrdan ko'proq piyodalar va velosiped yo'lakchalarini qurishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Hamma sa'y harakatlarimiz yuqorida aytganimizdek, xalqimizni roziligini olish hamda yurtboshimiz tabiri bilan aytganda inson qadr qimmati uchun xizmat qiladi deb o'ylayman. Akrom aka, mana shu hududni o'zida yana xuddi mana shu kabi 16 ta ko'p qavatli uy joylar barpo etiladi, shundaymi? Xuddi shunday. Hozir ko'rib turgan majmuamiz 4 tasi xudo xohlasa joriy yilda qurilishi yakunlanishi ko'zda tutilyapti. Xuddi shunday, bu ko'p qavatli uylarni 16 donasi, 16 ta ko'p qavatli uylar qurilishi ko'zda tutilgan. O'sha orqadagi yo'lgacha ko'p qavatli uylarni o'rtasi chiroyli bog' bulvar ko'rinishidagi sayrgoh bo'ladi. Atroflarida bolalar maydonchalari, avtomobillar uchun turarli joylar. Qisqasini aytganda zamonaviy bir shahrimizni burchakka hosil bo'ladi nasib bo'lsa. Rahmat, albatta tashakkur bildiramiz fikrlar uchun. O'ylaymizki, qisqa fursatlarda mazkur turar joy binolariga aholi demak ko'chib keladi va ular uchun munosib sharoitlar yaratiladi. Umuman olganda so'nggi yillardagi islohotlar yuqorida aytganimiz singari inson qadrini ulug'lash, ular uchun bir sharoitlarni yanada yaxshilashga qaratilyapti. Bu haqdagi fikrlarga to'xtaladigan bo'lsak, Nomon aka, assalomu alaykum. Ko'p yillar davomida siz Nomon aka, suhbatdoshimiz Nomon aka Uzoqov bevosita mahalla tizimida ko'p yillar davomida samarali faoliyat olib borgansizni. Hech o'ylaganmisiz Shahrisabz shahrida mana shu kabi 16 qavatli bino quriladi deb? Endi haqiqatdan ham mana hozir 16 qavatli binoni oldida turibmiz. Bunaqa binoni hech kimni tushiga ham kirmagan, hushiga ham kirmagan. Lekin Shahrisabzda binolar qurilgan, 2 qavatli binolar bo'lgan, 3 qavatli bo'lgan, juda ko'p bo'lsa 4 qavatli binolar bo'lgan. Lekin bunday katta-katta binolar qurilmagan. Bu binolarning hammasi mana xalqimiz, yurtimiz, yurtboshimizdan minnatdor. Chunki bu yerda mana shu turar joyga muhtoj bo'lgan fuqarolarimiz kelib joylashadi, ular yashashadi mana shu yerlarda kelib. Bir so'z bilan aytganda xalqimiz ana shu hozirgi kunda yurtboshimiz tomonidan olib borilayotgan siyosatdan nihoyatda minnatdor. Ayniqsa mana hozirgi kunda mana qurilgan bunyod etilgan xiyobonni borib ko'rsak, u yerda kechqurunlari, ertalablar nihoyatda odamlarning gavjumligini ko'ramiz. Hammasini og'zida shukrona, hammasini og'zida shu yaxshi niyat, yaxshi istakni ko'ramiz. Demak, Nomon aka aytishimiz mumkinki, mana shu tashkil etilayotgan yangi turar joy massivi ham qisqa fursatlarda siz aytib o'tganingiz kabi Sohibqiron Amir Temur demak haykali joylashgan xiyobon kabi purvoqor bir maskanga aylanadi. Albatta, fikrlar uchun tashakkur bildiramiz. Yana bir fikrni aytib o'tishimiz kerak. Mazkur ko'p qavatli turar joy binolari aholining ehtiyojmand qatlamiga, xususan ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan bir xotin-qizlarimizga, ayollarimizga berilishi mo'ljallangan. Albatta, bu haqdagi fikrlarni ham tinglaydigan bo'lsak, Gulnoz opa Rahimova, albatta siz mahallada faoliyat olib boryapsiz bugun, to'g'rimi? Xotin-qizlar uchun bu nima beradi? Assalomu alaykum. Men qo'shda xotin-qizlar faoli bo'lib ishga o'tganman, tanlanganman. Ilgari mana shu xotin-qizlarga bunday imtiyozli uylar bera olmasdik, sababi qonuniy asos hamda mablag' yo'q edi. Endi hozir prezidentimiz tomonidan chiqarilgan qarorga asosan mana shu ipoteka krediti asosida subsidiyaga qurilayotgan uylarni 40% xotin-qizlarga etib belgilangan. Mana shu Sinabog' massivida qurilayotgan 16 qavatli uylarni 300 ta subsidiyaga berilayotgan ekan, biz ham mahallamizdan 4 nafar xotin-qiz mana shu subsidiyaga hujjat topshirish olishga muvaffaq bo'lishdi. Endi bu bizni orzumiz edi, bunday ko'p qavatli uylar. Buni biz faqat televizorlarda ko'rardik. Endi mana endi ko'z o'ngimizda namoyon bo'lyapti. Endi 16 ta qurilishi mo'ljallangan ekan. Endi 10